Qo'lidan kelsa aytsin, qilaman deb, qo'lidan kelmasa aytmasin. Tishlagan joyini qo'ymasin deng. Qo'ymasin, men qo'ymayman, aytganimni qilaman. Bolani oxiri sakratadigan bo'ldik. Kardiogrammalarni olib kelgan, yuraklar sog'lom. Sakratamiz, qo'ymadi. Xolani muxlislari, mana xolani o'zi. Turamiz va beshga bo'lamiz. Chekingan o'lim dunyo ichra o'zing dunyosan ayol, yolg'onlar to'qishar, butun chiqasan, haq so'zdan goh bag'ri tutun chiqasan, jannatidan goh chiqasan, dunyo ichra o'zing dunyosan ayol. 3, 2, 1, ketdi. Zaminga nur qo'ygan samosan ayol, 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 har kim kuylayolmas navosan ayol, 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 zaminga nur qo'ygan samosan ayol, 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 har kim kuylay Bu yoshga nisbatan sakrash uncha munchasiga emas dedi. Nima demadilar? Jigar. 80 yosh ekan xola, qo'ymadi, sakrayman deb kardiologdan qog'ozlar olib kelgan, sakratdik, yaxshi. Ye, Yoshlarga nima tavsiya berasiz sakrolmayotgan? Qo'rqadigan yoshlarga nima Juda ham ko'p. Qo'rqadigan yoshlarga tavsiyam: qo'rqmasin hech narsadan. O'xshab Qilaman qilaman. degan narsani qilsin. Qo'lidan kelsa aytsin, qilaman deb, qo'lidan kelmasa aytmasin. Tishlagan joyini qo'ymasin deng. Qo'ymasin, men qo'ymayman, aytganimni qilaman.